Assalomu alaykum, hurmatli yuk moshina ishqibozlari. Menga yukni ko'p oladigan, 5 tonnani ham bemalol olib ketadigan yuk moshina kerak. Isuzular qimmat. Menga yengilroq, lekin baquvvatdan kerak deganlarga, o'rtoqlar, mana bu texnikani bir ko'ringlar. Bu Gazel, bu oddiy Gazel emas, bu Valday ekan. 33 gaz 3310 Valday. Срочно 520 uzunligi, bu заводской yuk moshina, срочно sotiladi, aka. 5 tonnani bemalol olib ketaveradi, подъем ga ham chiqaveradi deb aytishyapti, o'rtoqlar. Olib qo'yinglar, sababi Isuzu motor, Isuzu korobkalari qo'yib qo'yishgan, усиленный ekanda. Diqqat bilan eshitib turinglar, sotilib ketmasdan baquvvatdan gazni bosib olib qo'yasizlar. Boshlanamiz. 2009 yil, o'rtoqlar, motori Isuzu, korobkasi Isuzu, yaxshi holatda motor, korobkalar deb aytishyapti. Ramasi butun o'ziniki, мост i ham o'ziniki, ходовой lari ham o'sha Valdaydiki, o'ziniki ekan. Keyin dokumentda muammo yo'q, o'rtoqlar. Yili 2009 yil, 520 lik заводской yuk mashinani. Dokumentda ham muammo yo'q. Gazi umumiy 500 litrli, metan jami 500 ta chiqar ekan. ГБА ga ruxsati bor. Raqamsiz qilingan motor ham deyaptilar. Yuk olishi ham texpasportda yozilmagan deb ma'lumot berishdi. Uzunligi 520, eni 230, balandligi 240 deb aytyaptilar. Salonlari o'rtacha touring, rullari gidravlika, mana ballonlari 70%. Aka, 5 tonnani подъем ga olib chiqib ketaveradi deb ma'lumot berishdi, o'rtoqlar. Motor qizimaydimi aka desam, yo'q, motor qizimaydi. Ishga tayyor, Andijon viloyati Oltinko'l tumanida turibdi. Puliga bo'lsa 14 ming devering, kelishtirib beraman deb aytyaptilar, o'rtoqlar. Bu Gazel emas, bu Valday ekan, baquvvat undan. Albatta borib ko'rib tekshirib olaverasizlar. 14 ming tushib beraman deb aytishyapti. Video past telefon raqam, shu nomerda Telegram bor. Telegramdan bo'lsa aloqaga chiqib, mana kelishib olishinglar mumkin. A sizlarda ham sotiladigan moshina, texnikalar bo'lsa, TB raqam menga murojaat qilasizlar, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Ko'pchilik sotib tashladi, minglab ko'radi. Buyurtma beringlar, xudo xohlasa chiqarib beramiz. A akalar, mana Valday baquvvatida olinglar, maza qilib minasizlar. Kamiga motor ham Isuzu motor qo'yilgan, maza qilib mininglar, olinglar, sotilib ketmasdan. Ko'rishguncha.